Oxford universiteti. Tadqiqotchilar xursand. Yaratayotgan vaksinalari ish berdi. Dastlabki sinov muvaffaqiyatli o'tdi. Vaksina natijasi yaxshi chiqdi. Koronavirusga qarshi kurashuvchi aksiltana va T hujayralarini hosil qildi. Dunyo qariyb 7 oydirki pandemiya ichida. Jahonda koronavirusga chalinganlar soni 15 milliondan ortgan. Virus 600 mingdan ortiq insonning umriga zomin bo'lgan. Vaziyat bundan-da yomonlashishi mumkin degan tashvishlar bor. Mintaqada ham jami koronavirus hollari 100 mingdan oshgan. O'likxonalar shoshib qolayotganiga oid xabarlar ko'paygan. Sog'liqni saqlash tizimi qulash ehtimoliga oid xavotirlar yuzaga chiqqan. Qozog'iston va O'zbekiston yana qat'iy karantin tartibiga qaytgan. Dunyoda bu ishga qo'l urgan ilk davlatlarga aylangan. Koronavirusga qarshi vaksina hali hanuz keng ommaga imkonsiz. Dori-darmonlar sinovi ham davom etmoqda. Ammo britaniyalik olimlar natijalardan juda umidbaxsh. Vaksina hozircha mingdan ortiq odamda sinab ko'rilgan. Ularning 90%da bitta dozaning o'zi ish bergan. Koronavirusni zararsizlantiruvchi aksiltanachalarni hosil qilgan. Ammo shunda ham olimlar shoshishmoqchi emas. Ular bu gal vaksinani Britaniyaning o'zida 10 mingdan ortiq odamda sinab ko'rishmoqchi. Keyin o'z sinovlarini AQSh, Janubiy Afrika va Braziliyada ham davom ettirishmoqchi. Vaksinani yana jami 40 mingga yaqin odamda sinashmoqchi. Shundan so'nggina uning samarasi borasida qat'iy bir to'xtamga kelishmoqchi. Agar hammasi rejaga muvofiq ketsa, vaksina kelasi yil odamlar uchun imkonli bo'ladi. Hozir dunyo bo'ylab 23 ta vaksina sinab ko'rilmoqda. 100 dan ortiq ustida dastlabki ishlar ketmoqda. Britaniyalik olimlarga ko'ra, koronavirus bu yaqin 10 yillarda yo'qolmaydi. Qayta beradi. Emlashlar esa davom etaveradi. Britaniya allaqachon 100 million doza vaksinaga buyurtma ham berib bo'lgan.